hayot haqidagi eng muhim nasihatlar. Vaqtingizni qadrlang. Yo'qotilgan vaqt hech qachon qaytmaydi. Har kuni kechagingizdan yaxshiroq bo'lishga harakat qiling. Bilimga sarflangan investitsiya eng foydali investitsiyadir. Sabr katta natijalarning kalitidir. Sog'liq boylikdan ham qimmatlidir. Xatolardan qo'rqmang, ulardan o'rganing. Boshqalar bilan emas, kechagi o'zingiz bilan solishtiring. Yaxshi insonlar bilan do'stlashing, muhit taqdirga ta'sir qiladi. Bergan va'dangizga sodiq qoling. Minnatdorlik hissi baxtning asosidir. Ko'p gapirishdan ko'ra ko'proq amal qilish foydaliroq. Har bir muammoda yangi imkoniyat yashiringan bo'ladi. G'azab bilan qabul qilingan qarorlar ko'pincha afsus keltiradi. Orzularingiz uchun harakat qilmasangiz, ular orzu bo'lib qolaveradi. Pul yaxshi xizmatkor, ammo yomon xo'jayindir. Ota-ona qadrini ular yoningizdaligida biling. Kechirish kuchsizlik emas, kuchli insonning fazilatidir. Muvaffaqiyat tezlik bilan emas, davomiylik bilan keladi. Hech qachon o'rganishdan to'xtamang.